Tasvirdan faqat mana bu mo'yqalam yordamida chiqish mumkin. Ha, tushunarli. Sizlar atayin meni shu yerga qamadingiz. Bu nima deganing? Bu joy juda chiroyli. Yoqdagi aqldan ozganlarni himoya qilish uchunmi? Keragi yo'q. Undan ko'ra uxlayman. Odamlar seni qabul qilishni istashingni bilaman. Ularni senga bo'lgan yomon munosabatini kechira olmaganing uchun shunday deyapsan. Salom, kelib o'ynaymi? Ha? Qanday chiqdi? Xudo! Qani ketdik. Odammassan. Ket, bu yerdan. Men ularni himoya qilaman. Ular meni iblis deyishadi-ku. Ular uchun men bir umr iblis bo'lib qolaman.